Assalomu alaykum, Xonaman TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari, azizlar, bugun videomizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida Do'stlik mahallasi yana bir obyektimiz bitdi, ya'ni endi patolog. Bu xonamiz razmeri keladigan bo'lsak, 8 ga 320 lik xonamiz. Mana baho berasizlar, ustunamiz ishlariga 550 minglik variant bu. 250 dan 300 minggacha material o'zimizdan qilib beramiz. Mana hamma narsasi ichida, mana shu 550 ming ichida hozir mana shu gullari, rekalari, usta haqqi. Mana bu yonboshlaridagi ors stiklolar, metraj shlyonkalar, mana bu ors stiklo qo'yilgan ikkita dumaloq ichiga. Bulari hamma narsasi kiradi. Mana svetilniklar, bular montajlari. Qandilni 70-90% uy deganlar o'zlari olib kelishadi. Bu 550 minglik variant. Mana baho berasizlar ishlariga. Telefon raqam qo'yamiz, aloqa chiqib ko'rasizlar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha zakaz olamiz. Imkon qadar Jizzax, Toshkentga ham harakat qilamiz vaqtga qarab. Bugungi sanamiz 5 mart 2024 yil. Azizlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Murojaat bo'lsa biz chiqarib boradigan videolarda har kun yangi videolar chiqarib boramiz, ko'rib borasizlar. Azizlar, undan tashqari mana pol qoqish xizmati, laminant, o'sha patolog dekor plus MDF, MDF dekor devorlarga abshivka berish va natijni patolog, plastik barcha xizmatlar bizda mavjud. Gipsokarton xohlagan fason dizayn qilib beramiz, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nasib bo'lsa abo jarayonlarni ham ko'rsangiz ushbu xonamizni, mana ishga turib urilgan, mayakka tep-teksi bo'lgan xonamiz tayyor. Mana o'sha patologlarni ko'rsatish keldik, ko'p kishi so'rashyapti. Mana yangi obyektimiz tugadi. Inshaalloh baho berasizlar. Ustonamiz qo'li gul, ko'p yillik tajribaga ega. Azizlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar bemalol. O'sha viloyatlarga ham vaqtga qarab harakat qilamiz. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha. Azizlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Musofir yurgan ko'rgan kuch quvvat sog'lik tilaymiz. Bizni kuzatish davom eting. Ustonamiz ishlariga baho berasizlar. 550 ming so'mlik variant. Ko'p kishi kommentariyada yozishadi. Telegram, o'sha WhatsApplardan yozsa tushunmovchilik bo'lgan ekan. 550 ming faqat o'sha usta haqqimiz deb. Usta haqqi, o'sha materiali, hamma narsasi ichiga kiradi. Mana shu 1 kvadrat joy, masalan, mana shu 1 ga 1 joy 550 mingga bitadi sizga. Mana shu 8 ga 320 bo'lgandan keyin 24-25 kvadrat atrofida xonamiz. 550 mingni ko'paytirib hisoblab ko'raverasizlar. 250 minglik variantlarimiz ham bor. Faqat o'sha ors stiklolar, metraj shlyonkalar ishlatilmaydi. 100% mana shunday MDF bilan gullar qo'yib beriladi. 100% MDF bo'ladi u ham. 250 dan 600 gacha baholangan, o'sha ishiga qarab, qilingan ishga, ketgan materiallarga qarab hisob-kitob qilinadi. Baho berasizlar, ustalarimiz ishlari juda ham go'zal chiqqan. Ushbu patologimiz ham 8 ga 320 mehmonxona mana. Telegram, WhatsAppdan aloqaga chiqsangizlar, hisob-kitob qilib beramiz, ma'qul kelsa borib qilib berib kelinglar azizlar. Variant juda ham ko'p, 1000-2000 xil o'sha obyektlarimiz bor. 3 yildan beri viloyatlarga chiqib ishlayapmiz. O'sha qilgan ishlarimizdan, aboy ishlarimizdan, patolog ishlarimizdan tashlab beramiz. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar, ma'qul kelsa. Bundan tashqari aboy, jitki aboy, laminat, o'sha shpaklovka kraska xizmatlar bizda mavjud. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Patkluch mana shunday xonalarni bitkazib chiqib ketaveramiz bemalol. Pol, laminat xizmatlarini ham qilib beramiz. Mana azizlar, o'sha ustalarimiz o'zlari pollarni ham qoqib berishgan. Pol, patolog, komplekt, tunikabon ishlar, o'sha shifer barchasini qilib ketaverishadi. Natijani patolog hammasini ko'p yillik tajribaga ega. Adilni ishlashimiz sababi hamma usta o'zini ishini qiladi. Biz boshqa ishga aralashmaymiz. Ya'ni o'sha professionallarni chaqirib, o'sha ko'ngildagidek chiqarib berishamiz. Baho berasizlar. Azizlar, 8 ga 320 550 minglik variant. Usta haqqi materiali ichida hammasi. Ortiqcha nima deydi, boshingizni og'ritib, samara zimiq, reka ko'tarib kelyotmas. Faqat lisa olib bersangiz, bo'ldi, oyoqdagi qolganini ustalarimiz o'zlari ko'ngildagidek chiqarib berishadi mana. Baho berasizlar ishlariga. Juda ham go'zal haqiqatda. Ushbu joyimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tuman Do'stlik mahallasida bitdi. 5 mart 2024 yil bugungi sanamiz.
Mana bunday patlar bitgandan keyin kapilik o'sha aboyni qilib ketaveramiz, aloqa chiqarasiz. Tez kunlarda uni ham ko'rsatamiz, inshaalloh. WhatsApp, Telegramdan yozsangizlar, raqam qo'yamiz, hisob-kitob qilib beramiz, ma'qul kelsa qilib beramiz azizlar. Ishga turib obligatoriy bo'lgan bo'lish kerak, imkon darajasida xona. Mana bunda ideal tip tekis chiqadi, o'sha aboychi ham qiynalmaydi keyin. Shu patologik ustalarimizga ham yaxshi bo'ladi, sababi patologdan keyin ishga turib urib bo'lmaydi. Ishga turib sement uchganiga rasvo qilib qo'yish mumkin. Shu akkuratni yo tekis loshuvoq bo'lish kerak, yo ishga turib bo'lgan bo'lish kerak, obligatoriy xonamiz. Pol patolog komplekt qilib berib ketishadi. Patologimizni o'zi, ko'p kishi tushunmayapti narxiga, o'zi 550 mingga bo'lyapti. Mana svetilniklar, oristiklar, metraj shlyonka, reka, miq, samarez, usta haqqi barchasi. Mana yonboshlarga ham 15, 17, 20 santimetrgacha uyni balandligiga qarab tiyaga tushirishadi. O'shalar ham shu 550 mingga ichiga kirgan. 25 kvadrat atrofida mana shu patologimiz. Juda ham go'zal chiqqan, haqiqatda yangi fasonlardan bu. Azizlar, mana bu gullarni ham o'zgartirsangizlar bo'ladi, variant juda ham ko'p. O'sha katalog asosida ko'rsangizlar, uydagilar bemalol o'shanga qarab, mana komplekt mana bunga o'xshatib ham qilsa bo'laveradi. Mana yonboshlari tiyagalarning ichiga ham o'sha oristiklar, metraj shlyonkalar qo'yib, yorug'roq qilsa ham bo'ladi, yana asushinasini. Bu narx yana qo'shiladi. Dafalnitilni qo'shiladi. Hozir bu 550 minglik variant. Azizlar, kimda qanaqa savol takliflar bo'lsa yozib yuborasizlar, kanalda informatsiyangiz o'rni bo'lib qo'ying, like esdan chiqmasin, Instagram profilimizga o'tib qo'yinglar, xunomat yoz sizda chiqadi. Har kun yangi videolarni chiqarib boraveramiz, sizlar uchun harakat qilamiz. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Bitta like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana baho berasizlar ustamiz ishlariga. Variant juda ham ko'p. O'sha WhatsApp, Telegramni yozsangizlar, katalog asosida o'sha xonani o'ziga moslab, qolib tayyor qilib qilib beramiz. Aloqasiz ko'rasizlar. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo. Bo'lsa, mana bu svetilniklarimiz ham 3 xil yonadi bular hammasi. Oristiklarimiz ham pulti bor, pult orqali upravlat bo'ladi. 7, 6 xil rangi bo'ladi buni. Har xil qilib yorug'roq, to'yimliroq qilsa bo'ladi. Buni ham. Mana gullarimizga ham e'tibor beringlar, o'zgartirsa ham bo'laveradi. Endi uyda fasoni o'sha tanlangan dizaynga qarab qilinadi bular hammasi mana. Kak qolipda chiqqan mana shu ham 8 ga 320lik xonamiz. Balandligi 3 metr bor. Shu turish ham hozir mana tiyagadan keyin ham juda ham baland qilingan uy. Haqiqatan nasib qilsin hamaga mana shunday xonadorlar uylar nasib qilsin. Niyat qilganlar da like bosib kommentariyada fikrlarni yozib qoldiringlar. Biz xursand bo'lamiz. Shu yaxshi kunlarda xizmat qilishlik nasib qilsin. Yanada azizlar foydamiz tegsa xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat, bizni kuzatganlarga omon bo'linglar. Musofirdan ko'radigan aka-ukalarni kuch quvvat sog'lik tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yangi videoroliklarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Fikr mulohazalar bo'lsa, men mana kommentariyada yozib yuborasizlar. Telefon raqam qo'yamiz, o'sha WhatsApp, Telegram ulangan aloqaga chiqib yuboramiz. Barcha xizmatlar mavjud, patolog ishlari, pol, avoy, hammasini komplekt qilib berib ketaveramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat kuzatganlarga.